Ekologik muammolar bilan kurashish, atrof muhit va havoni toza saqlashga qadar dolzarb masala ekani barchamizga ayon. Bu ayniqsa o'tgan hafta kuzatilgan anomal ob-havo, qum bo'ronlari ta'sirida yanada ko'proq kun tartibiga chiqdi. Tabiatni asrash, toza havo, aholi salomatligini saqlash maqsadida respublikamiz bo'ylab yashil makon umummilliy loyihasi amalga oshirilyapti. Buning natijasida hududlar miqyosida manzarali va mevali daraxt ko'chatlari ekilishi, parvarishlanishi ko'zda tutilgan. Yurtimizda kechayotgan ko'chat ekish ishlari xususida muxbirlarimiz xabar qiladi. Bugun yurtimizning qay bir ko'chasiga bormang, ushbu loyiha ijrosi asosida amalga oshirilayotgan amaliy ishlarga duch kelasiz. Buvayda tumanidagi O'zbekiston qahramoni Patilaxon Ergash va rahbarligidagi Patilaxon fermer xo'jaligida bo'lganimizda ham ushbu jarayonning ustidan chiqdik. Tajribali dehqon rahbarligidagi fermer xo'jaligiga yashil makon loyihasida amalga oshirilayotgan ishlarga ko'maklashish maqsadida Farg'ona viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashining bir guruh mutaxassislari tashrif buyurishdi. O'zbekiston qahramoni Patilaxon Ergash Shivaning e'tirof etishicha, ushbu umummilliy loyihaning hayotga tatbiq qilinishi yurtimizni bog'u bo'stonga aylantiradi. Dasturxonlarimizni yanada to'kin bo'lishiga xizmat qiladi. Yashil makon milliy loyihasi e'lon qilindi. Shu bizi Farg'ona viloyatida ham keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Hozir yo'llar chetlariga tutlar, manzarali va mevali daraxtlar, bodomlar, noklar, har xil mevali daraxtlar ekilyapti. Maqsadimiz shu O'zbekistonimizni yashil makonga aylantirish. Oldingi ko'chatlarimiz 6 yil, 7 yilda hosilga kiradigan bo'lsa, hozirgi bu yangi navlarimiz 2 yilda hosilga kiradi. Bu mana o'zimizda in vitro laboratoriya tashkil qilingan. Shunda mana hozir chatishtirib, o'zimizni mahalliy navga mana mahalliylashtirib yetishtirilyapti. Mutaxassislar ishtirokida fermer xo'jaligi ekin maydonlari chetlariga 100 donaga yaqin manzarali va mevali ko'chatlar o'tkazildi. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Farg'ona viloyatida 15 million 300 ming dona mevali va manzarali ko'chatlar ekish bilan birga 15 ta tumanda 1 million tubdan tut ko'chatlari parvarishlash rejalashtirilgan. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlar. Bu azim daraxtlar ham bir necha 10 yillar oldin nihol qilib yerga qadalgan. Bugun ular ko'kka bo'y cho'zib, faqat atrof musaffoligini ta'minlabgina qolmay, soya salqin qilib jonga oro kiryapti. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 220-chi umumta'lim maktabida ularning safini kengaytirish, muassasa hududini ko'rkamlashtirish maqsadida yashil hudud aksiyasi o'tkazildi. Yashil makon aksiyasiga 10 ta maktabdan direktorlar, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari, biologiya fani o'qituvchilari hamda ekopatrul o'quvchilar tashrif buyurib, bugun mana shu maktabimizda bog' tashkil qilamiz. Ko'chatni yerga qadashdan ko'ra ko'proq uning unib o'sishi, daraxtga aylanishi uchun parvarish berish muhim masala. Quvonarlisi bu xayrli ishga hissa qo'shayotgan o'quvchi yoshlar o'z so'zlarida shu fikrlarni tilga oldi. Bu daraxtlarni biz ekayotganimizdan juda ham baxtiyormiz. Ularga biz hali qarab turamiz, suv quyib turamiz va katta bo'lganda qurt qumursqalar yopishmasligi uchun oqlab turamiz. Tabiatni biz himoyalashimiz kerak va mana shu jarayonga o'zimni hissam qo'shayotganimdan juda ham baxtiyorman. Aksiya doirasida maktab hududiga 100 dan ortiq manzaralli daraxt, gul ko'chatlari ekildi. Bu mehnat qanday samara bergani esa ko'klam fasl kelganida o'z ifodasini topadi.